bu pandemiya qachongacha davom etadi? O'zbekistonda hali ikkinchi to'lqin to'g'risida gapirishga juda ham vaqtli, bu ikkinchi to'lqin emas. İkinci to'lqin to'g'risida gapirish uchun birinchi to'lqin tamam, umuman tamam bo'lish kerak. Oxirgi bemor tuzalgandan keyin yana bir qancha vaqt o'tgandan keyin bir bemor paydo bo'ladigan bo'lsa, uni ikkinchi to'lqin deydi. Demak, noo'rin hozir biz birinchi to'lqinni hali cho'qqisiga yetish darajasidamiz, hali cho'qqisiga chiqqanimiz yo'q, bu birinchi to'lqin. Xo'p.